Bugünkü vaziyetimiz, hürmetli vatandaş. Bugünkü leksiyalarımızı başlayımız. Leksiyada sadaka ediyoruz. Washington'da sözleyimiz. Bugünkü ıslah 2024 yıl 6. ayının 6. günü, hürmetli vatandaş. Bugün sizlerge sözleydiği vaziyetlerimizni evvel ayetaylı, anadaki muhakeme ve leksiyana başlaylı. Amerika Qo'shma Shtatlari Cumhuriyet Partiyasiga o'zliksiz besim ishlatmoqda. Cumhuriyet Partiyasi o'zini qo'g'damoqda. Yoshirin holda G'arb dunyosi bilan murassalashishga yuzlandi yoki murassallashmoqda. Yevropa İttifaqıdan destek izlayotidi. Bir asos izlayotidi Cumhuriyet Partiyasi. Rossiyani tashlif etdi. Cumhuriyet Partiyasi Rossiyani tashlif etdi. Prezident Vladimir Putinning ko'ngli parakanda. Umid sadasi 6. ayning 6. kuni yutib tunigan dedik. Prezident Vladimir Putin hozirgi dushman Cumhuriyet Partiyasi dedi. Bugun nima deydi? Rossiya Federatsiyasini tashlif etdi. Rossiyaning prezidenti Vladimir Putinning ko'ngli parakanda. G'arb dunyosi Cumhuriyetga o'zliksiz besim ishlatmoqda. Bu besim yolg'iz Cumhuriyetga emas, vatandaş. Bu Rossiyaga ham shundoq besim, G'arb dunyosining besimi ko'ryapsiz, Ukraina masalasi, uningdagi yana boshqa masalalar, hatto sizga bizga munosabatlik masalalar bo'yicha Amerika Qo'shma Shtatlari hozir Rossiyaga besim ishlatyapti. Biz bu yerdan Cumhuriyet Partiyasi bilan Rossiya Federatsiyasining o'rtasidagi munosabatning nozukligi va inchika ekanligidan iborat mushu faktlarga asoslanamiz. Chunki biz o'rtada aytdik, vatandaş siz ko'ryapsiz bu dunyoni. Hozir Uyg'uriston masalasi ko'tarilib chiqdi deylik. Eliki birdan to'xtab qoldi, birdan ma'lum qoldi. Bu gaplar gap emas, vatandaş. Bir masalani her kuni so'zlayveradigan qoida yo'q. Uningda Cumhuriyet Partiyasining bu qilayotgani, o qilayotgani har kun takrorlaydigan qoida yo'q. Amerika Davlat Majlisining bosh qiladigan ishi bor. Amerika Qo'shma Shtatlar hukumatining bosh qiladigan ishi bor. Antunigan ko'rdingizmi? Mesela 6. yıl vakası, yemi vakası doğrusu Amerika Qo'shma Shtatlari Davlat İşler Katibi Antony Blinken ilan qilgan bayonotda 3 nokta dedik. Xalqaro kishilik huquq kitobnomasi imzo qo'ydingiz, ijro qilasiz. Buning ichida ishki qonun dal mushu Tibetdek, Uyg'uristondek mustamlika ellarga qaratilgan qonun shu bo'yicha ijro qilasiz degan ma'noda. Shunda so'zildi, onda Uyg'urni birinchi bo'lib, ondan Hong Kongni, ondan Tibetni eg'izga oldi, Antonigillar. Shundaq bo'ladi vatandaş. Hamisha eg'izga oldi, doy tashlif et. Bunday gaplar aqmaydi, kichik bolalarning gapi o. Demak, men deymanki, boshda aytdim, Uyg'uriston masalasi o'tirg'i chiqdi. Bu masala oldida Rossiya Federatsiyasi ham javobgar. Bu masala oldida birinchi bo'lib Rossiya Federatsiyasi javobgar. Ikkinchi bo'lib Cumhuriyet Partiyasi javobgar, vatandaş. Shundaqmi ya vatandaş? Shundaq. Chunki Rossiyadagi misol, Gorbachevdagi misol, Baltiqbo'yidagi 3 davlatga munosabatlik Molotov-Ribbentrop shartnomasini inkor qildi, yo'q chiqadi. Stalinning shaxsiy ishi edi dedi. 1989-yil 5-oyda shundoq dedi. Shuningdan keyin 90-yil, 91-yil yemirilish davri kirganda Rossiya Sovetlar Ittifoqi yemirilish davri kirganda birinchi bo'lib Baltiqbo'yidagi davlatlar mustaqilligini jakarladi, vatandaş. Shu shartnomalarga o'xshash tunigan oldin so'zildikmi? Uyg'ur to'g'risida imzolangan 2 qatimliq shartnomani tuzlab ko'rishib o'tdik. Shunga bugungi kunda Uyg'ur masalasi o'tirg'i chiqqan ekan, ma besim Cumhuriyet Partiyasiga ishlatilayotgan besim o'xshashlar Prezident Vladimir Putinga ishlatiladigan besimdir. Anda bugungi xabarlarda yana bir xabarda nima deymiz? Biz Normandiya dedik tunigan. Shundaqmi? Normandiya. Ayni chog'da Amerika Qo'shma Shtatlarining generali Eisenhower
qo'mondonligidagi ittifoqdosh armiya 1944-yil 6-oyning 6-kuni Gibraltar bo'g'ozidan o'tib 150 ming kishilik harbiy qo'shinni ishinamsiz vatandosh bir kun ichida Gibraltar bo'g'ozidan o'tkazib Fransiyaning Normandiya dengiz qirg'og'ida qorong'ulik chiqdi. General Eisenhower Amerika Qo'shma Shtatlar armiyasi ana shuni xotirlash kuni bugun Normandiyada xalqaro xotirlash, ya'ni ittifoqdosh armiyalar va balki tajovuz uchirgan davlat boshliqlari bugungi kunda shu yig'inga qatnashdi, shu xotirlash faoliyatiga qatnashdi. Lekin buning ichida urush davridagi ittifoqdosh armiya sobiq sovetlar armiyasining bugungi davlati Rossiya Federatsiyasining prezidenti Vladimir Putin bu xotirlash murosimiga chaqirilmadi vatandosh. Hozir 2-3 kundan beri o'tirg'i chiqayotgan gapga diqqat qiling. Sen Normandiyaga bora olmading, bir salohiyating yo'q. Chunki sen bugun tajovuz, Ukrainaga tajovuz qilding. Ikkinchisi, hozir Jungo Kompartiyasi bilan Prezident Vladimir Putin o'tirisidagi ziddiyatlar tuniginki umid sadosi, bugungi ya'ni umid sadosi mushu xabarlardan qarasangiz, endi buningga nisbatan nima deysiz desangiz, bu ikkisi ziddiyat nima? Tashqi jihatdan, ichki jihatdan aytili. Nima gaz turubisi, paz turubisi qo'ying bu gaplarni. Xitoy bilan Rossiya o'tirisidagi birinchi masala Uyg'uriston masalasi vatandosh. Shundan qaraganda oldimizda nima ishlar yuz berdi? Masalan, nima ishlar yuz berdi deb savol qo'ydik. Hozir Jungo Kompartiyasining siyosiy kengashida bir yig'in ochilibdi, işte xabar yetib kelmadi. Siyosiy kengashda jumu. Undan keyin hozir Jungo Kompartiyasi mushu paytda Rossiyani tashlab etdi, Rossiya dushman degan mushundoq bir paytda mamlakatlik yig'in, ya'ni u yig'in nima ekan desangiz, hozir Rais Xi Jinping Jungo Davlat bexatarligi komitetining raisi bo'lib o'tirg'i chiqdi. Jungo Davlat bexatarligi komiteti. Anglashlarga qaraganda bu komitet ayni chog'da 2014-yili qurilgan komitet ekan, bugun favqulodda yig'in ochibdi. Tunugilarni yig'in ochibdi. Davlat bexatarligini birinchi o'ringa kun tartibga qo'yibdi. Rais Xi Jinping o'zi bu yig'inda nutq so'zlabdi, nutq takkanmidi. Ammo buning keyindilla o'lka darajalik sekretarlar, shahar darajalik sekretarlar agishlar yana mushundaq yig'in ochibdi. Demak, hozir davlatning bexatarligi, davlatning omonligi, siyosiy jihatdagi bexatarligi, siyosiy jihatdagi amonligi, siyosiy kengash yig'in ochdi degandek, atog'in xalq vakillar qurultoyi yig'in echishi mumkin. Savol qo'ying, 3-chi umumiy yig'in echilish harfisida mamlakat miqyosida hozir davlatning siyosiy bexatarlik, siyosat jihatdagi bexatarlik, amonligi to'g'risida yig'in ochdi degan gap bu vaziyatni Jungo Kompartiyasi tushuntirib degan gap vatandosh. Tushuntirib degan gap. Hozir yana biri. Abzas qarang bunga ekranda. Jungo jasuslarni organning katta boshları cho'ng yig'in ochdi. Militaristlar yig'iligining alomati bu. Jasuslar guruhining organining joy-joylarda bo'ladi u. Bexatarlik nazoratiga hamma o'lkada bor. Mushu boshliqlar ayrim oldi yig'in echibat bu yuqorqi davlat amonligiga munosabatli. Lekin bu xabarni yozgan kishi bu 6-oyning 6-sini umid sadosidan bergan xabar ekan. Hozir nima deydi? Asli mavzuda Jungo Kompartiyasi yangi bir harakat yuzlanishi. Ko'rdingizmi? Biz dedik siyosiy kengash, onda davlat amonligi, davlat bexatarligi degandek. Yuzlanishi har qaysi o'lkalar orqa-orqadan harakat qilishga boshladi. Oxirida 5 nima dedik? Har qaysi o'lkaning sekretar-pekartarlari davlat bexatarligi, amonligi to'g'risi yig'in ochdi dedik. Jungoda siyosiy hokimiyatda zo'r voqea yuz berdi.
Bunu yani Ümit Sadası devatı hazır aktif faaliyet kılıvatkan torbite Ümit Sadası şunda dedi, Cungo'da siyasi hakimiyet zor vaka 101 doğdu. Muşunun içinde militaristler. Cungo ise militaristler devleti var. Tek neytinsin militaristler devleti var. Fakat Stalin, Mao'nun Cungo Kompartiyası, Marksizmni ügendim, Stalinni ügendim, tanıdım, digellik içinde Cungo Kompartiyasını tallıvagan edi. Stalin aynı vakti, şu vakti Cungo'daki militarist güçler. Yani 12. Şanghay inqilabı galibi kıldı degenden keyin Cungo'da o'ttirg'i chiqqan 15-16 militaristning Mavzudonmi shu, Jiang Jeshimi shu. Jiang Jeshi Groyni Amerika yulab qo'lladi. Mavzudon Groyni Stalin yulab qo'lladi. Shunaqa vatanda. Endi Xitoylarga, ahmoq Xitoylarga masalan, yana militaristizmlik yo'liga emas. Yana qandaqda Tibetni ayrim boshqaramiz, Xinjiangni ayrim boshqaramiz, Duban bo'lamiz, Shingduban bo'lamiz, Wangduban. Ham xalqimanglar Xitoyning militarizm yoki militarist yo'liga mengish taraddud qilayotgan Xitoylar. Hozirgi dunyo raketa dunyosi. Tönegin sözüldük. Amerika Qo'shma Shtatlari 30 minutda bütün yer sharni qahalagan joyga yetib bora oladigan yadro bir saplangan raketani sinaq qilib g'alaba qildi Amerika Qo'shma Shtatlari dedik-ku. Shunga bu raketa uchib yurgan zamonda Xitoy ahmoqlar ahmoq bo'lma. Sizlarga militarizmlik yo'lga yoki militaristlar yo'liga menishga hech qanday imkoniyat yo'q. Hozir oldimizda shunda siyosat sohasida zo'r o'zgarish bo'ladi deydi. Buni kutamiz. Bu yerda Uyg'urim, siz biz diqqat qiladigan eng nozik masala Rus bilan Xitoy o'rtasidagi munosabatmi? Bu munosabat Uyg'uristonga bog'liq munosabat. Bu munosabat ittifoqlashimi, Uyg'uristonga munosabatlik munosabat. Rus-Xitoy munosabati gumron bo'lsimi, yemirilsimi, Uyg'uristonga munosabatdir. Şu hozirgi kunda Amerika Qo'shma Shtatlari G'arb dunyosining ham Rossiyaga, ham Cungo Kompartiyasiga ishiltayotgan besimi oldingi sapda Ukraina masalasini ko'zda tutsangiz, keyingi sapda ishonamanki Uyg'uriston masalasi vatandoshi. Bu vaziyatimizdan birinchisi deyiladi. O'lka, masalan, Eisenhower so'zlab bo'ldik vatandoshlar. O'lka Cungoning o'lkildirdagi yig'inlarni so'zlab bo'ldik. Eisenhower 1980 yil burun Amerika Qo'shma Shtatlarining generali, keyin urush g'alabasidan keyin 5 yulduzlik Marshall unvoniga erishgan Amerika Qo'shma Shtatlari 2 qatam prezident bo'lib saylangan Eisenhower. Men bugun xotirlaydigan kun, bugun Normandiyada prezident Joe Biden va boshqa ittifoqdosh davlatlar bilan birlikda xotirlaydigan kun. Normandiya Eisenhower boshchiligida ittifoqdosh armiya g'alaba, faşizmni Yevropada gumron qilish, vayron qilishdan iborat g'alaba. Shuni tabriklaydi. Bu yig'inga dedik boshda Rossiya Federatsiyasining prezidenti Vladimir Putin taklif qilinmadi. Vatandaşım. Endi yani sizlarga so'z deydiganimiz bu yerda nima gapda? O'tganlarda nima dedik? NATO armiyasi dedi, Amerika armiyasi dedi, 300 ming kishi to'plandi hozir atrofga dedingiz. Hozir Yevropada haqiqatan shunday o'zgarish mavjud vatandosh. Hozir mavzuga diqqat qiling. Masalan, NATO Rossiya bilan zo'r ko'lamda urush qilishga tayyorlandi. Mavzuda xabar 6-oyning 5-kuni Tayvan erkinlik vaqt gazetida e'lon qilindi. Xabar undaq boshlan. Masalan, Angliya kundalik Telegraf gazeti 6-oyning 4-kuni xabar qilib mundaq ko'rsatdi. NATO dal hozir quruqlik koridori kengaytmoqda. Rossiya bilan Yevropa zo'r ko'lamli urush portlash, ya'ni quruqlikda urush portlash ahvol ostida Amerika armiyasi va motorlashgan qismlarini tezlik bilan oldingi safga o'rlashtirdi. Biz buni sizlarga video film deb yetkazgan edik vatandosh. Endi qisqa xabarlarda, qisqa tahliliy analizlar yetkazgan edik. Bugun bu rasmiy maqola bo'lib yetib keldi. Uning ustiga Angliya kundalik Telegraf
gazetede e'lon qilindi. Yevropada hazırmışındaq tayyorlik. Yani bulup mu azı Amerika Qo'shma Shtatlar armiyasına qandaq o'tkash bu maqolada destem Notre Dame Gollandiya Notre Dame Amerika Qo'shma Shtatlar armiyasi yetib keldi. U yerdan quruqliq yo'li temir yo'l orqali Germaniyani besib o'tib, ondan Polshaga tushdi. Armiya Polshaga tushdi. Buning ichida Yevropada saq qolgan hech qanday bir joy yo'q. Masalan, Baltiq bo'yidagi 3 davlat, hatta NATO'ga a'zo Turkiya, Gretsiya, mush davlatlarga harbiy yetkash, harbiy o'rinlashtirish, mushlarning hammasi yig'ib kelsangiz, Yevropa, yana NATO hozir butun harakatda. Biz ana bugun buning maqola shaklida kelgan nusxasi ega bo'ldik. Sizlarga yetkazayotimiz vatandosh. Bu qatam men shunday yani ko'rib qoldim bugun. Yani ba'zilar so'zlabdi, masalan, kim desiniz, fikr qildik, ya xabar qildi degandek, Turkiya Tashqi ishlar ministri Hakan Fidanning Qashqarda, Urumchida ziyoratda bo'lgan xabarini hozir ko'rdim. Bu ziyorat birinchi nuqtada kengroq ziyorat deymiz. Ikkinchi nuqtada Turkiya dengiz armiyasi harbiy parxotining Tayvan bo'g'izini o'tishi, dal shu kunda 4-5 kunda Turkiya Tashqi ishlar ministri Hakan Fidanning Urumchida va Qashqarda ziyoratda bo'lishi. Bugun Qashqarda ziyoratda bo'lganda bir savdogar ayol kishi do'ppi kiyibdi, yashangan kishi do'kkaniga kiribdi. Qashqarda do'kkan shundoq go'zal, shundoq isil o'rlashtiribdi. Uyg'ur an'anasi, Uyg'ur madaniyati, Uyg'ur savdo, tijorat madaniyati shundoq moslashgan. Hakan Fidan bu ayolning qo'liga keldi. Engishib turib qo'lini elib qo'liga so'ydi. Ishqilib 2-3 sekundgacha bu xabarni ko'rsatdi. Bugun Istiqlol TV qarasam ayol kishi ko'ziga yosh oldi vatandosh. Uyg'ur ayol kishi ko'ziga yosh oldi. U dardini so'zlab berolmaydi. U tortgan kulfatini so'zlab berolmaydi. Uning bola chaqasini da aytib berolmaydi. Uning erini da hozir aytib berolmaydi. Xitoy buni qandoq o'rinlashtirdi, qandoq yo'l qo'ydi, buning o'zi bir gap. Ishqilib bu qatam bu navbatda Turkiya Tashqi ishlar ministri Hakan Fidanning Urumchini ziyorat qilishi, Qashqarni ziyorat qilishi boshqacha bir shaklda, kengayish shaklida, unda so'z iborlarda o'zgarish shaklida. Ondan oxiri chiqargan xulosa dediki, Uyg'urlarning madaniyatini saqlab qolish deb. Madaniyatni saqlab qolishlar Uyg'urning siyosiy hayoti o'ttirisida qanchalik farq va farq yo'q. Madaniyatni saqlab qolishning siyosatda huquq bo'lish kerak. Hakan Fidan efendi, siz bu nuqtani nəhayət yaxşı düşünürsünüz. Nem bo'lsin siyosatda ehtiyotchan bo'lish to'g'ri keladi. Bu diplomatiya ishi. Sizning ashunchalik deganingiz uchunmi? Uyg'ur xalqidan rahmat sizga, Hakan Fidan efendi. Bu ziyoratlarni qo'shsangiz, endi bugungi NATOning Yevropadagi harakati qarasangiz hayron-da. Mayli, men aytay sizga vatandosh, bu NATO bilan Rossiya o'tirish urush bo'lsin bo'lmasin. Va yoki NATO Rossiyaga tahdid ko'rsatsin, yoki Rossiya NATOga tahdid ko'rsatsin. Tunugun Prezident Vladimir Putin dediki, men NATOga hujum qiladigan niyatim yo'q dedi. Bugun shu hozir Rossiya hem Amerika Qo'shma Shtatlari hem NATO bilan qarshilashadigan maydonga o'tgan to'g'risi. Yana bir xabar keldi, siyosat. Bir kuni o shaklda o'zgardi, bir kuni bu shaklda o'zgarib turdi. Mushundaq bo'lishdan qat'iy nazar mayli urush bo'lish bo'lmasin, buning ikkinchi gap, siz vaziyat nimishqa mushalga kelib qoldi degan savolni qo'ying vatandosh. Demak, Rossiya nemaga unamayotdi? Masalan, nemaga ma'qul demayotdi? Endi hozir 2 kunlik xabarda Rossiya Jungo o'tirishga munosabatning mushundaq darajaga kelib qolganligini sizlarga so'zlayotimiz vatandosh. Demak, siz umumiylik ishga qo'ying. Rossiya Jungo munosabati dunyo vaziyati oldida. Rossiya Amerika munosabati, Jungo Amerika Qo'shma Shtatlari munosabati bugungi vaziyat oldida. Yevropa İttifaqı Amerikaning yenida turib kelayotgan Yevropa İttifaqıning Rossiya qaratgan pozitsiyasi va Jungo qaratgan pozitsiyasi bugungi vaziyat oldida. Tahlil ishiga qo'ying vatandoshlar. Tahlil ishiga qo'ying vatandoshlar. Bugun endi hozir
Ahırkı nokta nimesi NATO'daki faaliyet, Avrupa'daki faaliyet yukarıdaki. NATO'nun faaliyetini közüstüvatımız. Bu Amerika Koşmuş Ştatları Prezident Joe Biden'ın Normandiydi sözleşi bu başka ikinci bir xil vaziyet. Vatandaş. Bugün vaziyet mana bu şeyde Cungu'nun vaziyeti hem ana eşyada hazır bu qandaq tertiplegendek qatar qılıp tertip gün tertipе koyup koygandek bugün bu iş 100 berse ati o iş 100 berdigandek meyli bu uruş bolsun bolmasın siz biz dikkat kılgan mühim nokta vaziyet neme vaziyet ne gelip bardı digelli gap vatandaş bugün sizlerge söz deydiganlik şeyimiz ana şundan ibaret bunun içinde siz dikkat kılırga ve biz dikkat kılgan bir mühim nokta Cungo Kompartiyasının sekreteri reisi Xi Jinping bugün devlet amallığı komitetinin reisi bulup hem riyasetçilik kılıp memleket boyunca ülke dercilik, şehir derciliklerini çakırıp devletin siyasi hayatı, siyasi makamlığı, siyaset makamlığı muşu meseleler doğru sizden açtı deseniz Cungo Kompartiyasının vaziyeti eğer kelip kaldı dep sual koysa